bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillohabad assalomu alaykum va rahmatulloh oysha roziyallohu anhu rivoyat qilib bergan zar hadisini aytishlikda e... davom etamiz to'qqizinchi ayolni hikoyasiga kelib to'xtagan edik to'qqizinchi ayol dedi erimning uyi baland uzundir qilichining qini o'chog'ining kuli ko'p yig'inlarga yaqindir uyi qisqacha aytganda bu ayolni tarif, so'zini tarifi so'zini sharhi bu ayol erini sifatlari ekan uni uyi said va ulug'zodalar uyi kabi qadri baland ekanligi mehmonlar intiladigan uy ekani qilichini qini uzunligi esa uni nihoyatda shijoatli jasur ekani o'chog'ini kuli ko'pligi uni nihoyatda mehmondo'stligi uyiga tez tez mehmon kelib turishi kelgan mehmonlarga va umuman oilasiga ham jonli so'yib pishirib berganidan o'chog'idagi kul ko'payib ketganligi odamlar muammolari bilan uni uyiga doim kelib turishlarini so'zlab erini maqtayapti erimni bo'yi uzun qilichini esa qini uzun ya'ni bu bilan ayol erini ham jismoniy ham xulqiy jihatdan chiroyli ekanini aytib maqtayapti erini esinglarda bo'lsa uchinchi ayol ham erini bo'yi uzunligini aytgan edi lekin uni bo'yi uzun bo'lgani bilan dovdirroq fahmi ham kaltaroq odam bo'lgan Uh, uzun bilan uzunni farqi yani. bor ekanda endi bu ayol u uy, erini uyi uh, bo'yi uzunligi bilan birga ham baquvvat ham qaddi qomati kelishgan saxovat pesha ekanligini ko'rsatyapti qilichini qini uzunligi nima maqtov bo'lishi mumkin desa qilichini qini uzun deganda qilichni o'zi ham uzunligi kelib chiqadi uzun qilich uh, bu degani og'ir bo'ladi og'ir qilichni ishlatish uchun erkak kishini bilagi baquvvat bo'lishi kerak bu ayol qisqa so'zlar bilan erini qanchalik baquvvat ekanini shundoq yoritib berdi o'zi umuman baquvvatli baquvvatli insoniyat yaratilgandan beri erkaklar uchun maqtovga loyiq sifat bo'lib kelgan baquvvatli erkaklarga loyiq sifat hisoblanadi shu insoniyat yaratilgan yaratilgandan buyon shu holat o'choqdagi kulli ko'pligidan maqsad bu ham shu maqtov sifati hisoblanadi o'chogni kuli ko'pligi bu o'sha xonadon egasi xonadon <imitation> ahlilariga maqtovli sifat sababi o'choqda kul ko'p degani bu o'sha xonadon ahlini saxiyligini ko'rsatadi bu ayol ham erini maqtab bu o'choqdai kulli ko'pligi bilan erini saxiy ekanini aytyapti bu o'da zero xonadonga shu oila ahliga tashrif buyuradigan mehmonlar qancha ko'p bo'lsa bu degani shuncha ko'p ovqat pishiriladi ovqat ko'p pishirilgandan keyin u paytda hozirdidiki gazlar bo'lmagan tabiiyki bir o'tinlar bilan ovqat pishirishga o'choqdi kul ham ko'payib ketadi bu o'sha erini saxovatli ekanligini ko'rsatadi arablarda o'zi qadimdan saxovat maqtalib baxillik qoralanib kelgan o'zi umuman olganda hamma qavmlarda hamma davrda ham har qanday xalqlarni har qanday qavmlarni elatlarni orasida shu gap saxovat maqtalgan baxillik qoralangan dinimizda ham islomda ham xuddi shunaqa baxillik qoralanib hatto bu baxillik yahudiylarga bir xos manfur sifat Uh, ekanligi sanalib o'tilgan shu manfur sifatlar qatorida sanalgan mana shu baxillik olloh taolo qur'onda yahudlarni o'sha uh, baxilligini aytib ular baxillik qilib odamlarni ham baxillikka buyuradilar degan niso surasini o'ttizinchi o'ttiz yettinchi oyatida shu oyat bor uh, yahudiylar o'zi ham baxillik qiladi odamlarni ham baxillikka buyuradilar degan olloh taolo bundan boshqa o'zi e, diniy tarbiyaviy kitoblarga ham bir e, nazar solsangiz ularni borolaydigan bo'lsangiz saxovatli qanchalik maqtovga loyiq sifat ekanini e, maqtovga loyiq bir xislat ekanini baxilli esa judayam yomon xulq ekanligini yomon bir illat ekanligini e, baxillar qay darajada bir pastkash insonlar ekanini ko'plab voqealar bilan uh, keltirilganligiga guvoh bo'ladi inson arablarda abu nuh ismli bir baxil kishi o'tgan bo'lgan abu nuh bu kishini uyiga mehmon kelib qolsa u um, baxilligidan biron narsa bermaganidan u mehmon bechora och uh, qolar ekan och qolib qornini u'shlab shu mehmonlardan bittasi bit shunaqa och qolib qornini o'shab bukchayib keyin ertalab bo'lganda she'r aytib yuborgan ekan hattoki aytgan ekanki abu nuhning mehmoni och qolarkan ochligidan o'lim ta'min totarkan almisohdan qolgan nonni yeyman deb bolta birla ul nonni maydalarkan tosh nonning bir bo'lagi uchib kelib boshing birla tishingni sindirarkan deb she'r aytib yborgan ekan afsuski mana shunaqa jirkanch pastkash hisoblangan bu illat ming afsus bugungi kunimiz kelib uh, uddaburonlik puxtalik degan nomlar bilan maqtalinadigan bo'lib qoldi uh, bu uddaburonlik emas bu uh, baxillik bu saxovat yo'qolib ketgandan sahiy odamlarni qilgan ishlari kitoblarda qoladigan bo'lib qoldi alhamdulillah yo'q emas hozir ham saxiy insonlar saxovatli insonlar yo'q emas bor alhamdulillah ammo oldingiga nisbatan kamayib ketdi shuning uchun birodarlar oilamizga xonadonimizga mehmon chaqirib turaylik ba'zi birlarni uyiga umuman mehmon kelmaydi o'n yillab o'tib ketadi bir marta bir mehmon kutib olganini ko'rmaysiz o'zini shu yaqin opa singil aka ukalari bir qarindoshlar kelmasa umuman bir birodarlarni bir yoki bir muhtojlarni yoshi katta ulug' haligi keksalarni shunga o'xshagan bir birodarlarni chaqirib bir mehmon qilganini ko'rmaysiz unaqa qilmaslik kerak mehmon chaqirib turish kerak mehmon kelgan sari bu alloh taolo o'sha xonadonga baraka yog'diradi undan tashqari farzandlar farzandlarni tarbiyasiga ham katta buni ahamiyati bor bu xosatan qizlar mehmon kutishni o'rganadi osh ovqat qilishni bir pishiruv bir narsalarni o'rganadi farzandlarga ham bir katta ta'sir bor <laughs> mehmon kutib olishni ba'zi birlar kelinlar tushirgan mehmon kelsa nima qo'yishni birinchi nima taqdim qilish keyin nima berish bilmaydi ha desa umuman oilasida mehmon kutmagan bu mehmon kutib olishni bilmaydi ham shunaqa bo'lib qolmasligi kerak uylarga ko'p ko'p mehmon chaqirib turinglar farzandlar shu mehmonlarga xizmat qilishni ko'rsin o'rgansin buni kelajagiga ham katta ta'sirbo umuman xonadonga ham alloh taolo bu mehmon o'zimizda ham bekorga aytilmaganku haligi mehmon kelar eshikdan rizq kelar teshikdan mehmonni qancha ko'p chaqirsa alloh taolo shuncha baraka yog'diradi u xonadonga ayol so'zini davom ettirib nima dedi Uh, bu erimni uyi yig'inlarga yaqin dedi yig'ingohlar bo'ladiyu de. odamlar yig'inib turadigan joylarga erimni uyi yaqin dedi bu buni tarifi shuki uni uyi yig'ingohlarga yaqinligi yana ham bu o'sha saxiyligiga bir dalil saxiyligini ko'rsatadi da sababi u mehmon kelishdan qo'rqib odamlardan o uzoqlarga borib yashay olmaydi uzoqlardan joy olib olmaydi odamlar kelishidan mehmondan qo'rqmaydi xursand bo'lib mehmonni kutib oladi haqiqiy sahovat mana shunaqa bo'ladi biz hozir mana shu kunlarda shunday ahvollarga tushib qoldikki holatimiz shunaqaki boshqalarga bir saxovat qilish uyat tursa odam o'zini xotini o'zini bola chaqasiga yedirgan ovqatini minnat qiladigan erkaklar ham hozir borku yo'q emas olloh asrasin juda xushyor bo'lish kerak bu bizani ustimizdagi aslida vojibimiz bu ahli ayolimizga oilamizni boqishimiz o'shani rizqi haqida bosh qotirishimiz buni minnat qilish yotirsin alloh taolo hammamizni ham sahovatli erkaklardan saxovatli otalardan minnatdan uzoq holatda bo'lishimizni alloho'zi nasib etsin hammamizga ham o'ninchi ayolni gapiga keldik o'ninchi ayol aytadiki e, erimni ismi molik molik kim ekanini bilasizmi u tarifiga til ojiz molik yuqorida sanab o'tilgan yuqorida aytilgan erlarni hammasidan yaxshi uni tuyalari juda juda ko'p yaylovda o'tlar qanchasi uyda qolgani undanda ko'p gar tuyalar eshitsa do'mbira tovushin kutgaylar <laughs> o'limlari bu o'ninchi ayolni <laughs> gapi ya'ni bu ayol <laughs> ham erini maqtayapti maqtab aytyaptiki mani erim bu yuqorida zikr <laughs> o'tdiku yuqorida <laughs> sifati keldi xotinlar o'zini erini vasib qildi mana shu vasib qilingan erkaklarni hammasidan ham yaxshisi mani erim sababi uni tuyalari juda ko'p saxovatpesha inson tuyalarni bir qismi yaylovda o'tlaydi yaylovda boqadi bir qismini lekin uyida ham ancha munchasini olib qolgan nega uyida mehmonlar kelib qolsa darrov so'yorish uchun uyiga ham bir qancha tuyalarni saqlab qo'ygan mehmonlarni izzatikrom bilan kutib olish uchun do'mbira chalgan do'mbira tovushini eshitgan tuyalar mehmon keldi bu degani ziyofat bo'ladi ziyofat go'shtsiz bo'lmaydi shuning uchun kim qaysi birimizdir so'yalarekanmiz deb o'limlarni kutib qolishadi deb shunaqa demoqchi demak inson badavlat bo'lishi mumkin puli ko'p bo'lishi mumkin lekin saxiy bo'lmasligi mumkin hayotda ko'p ko'rilgan shunaqa odamlarni puli ko'p lekin shu e, pulida boyligidan olloh bergan boylikidan unumli foydalanmaydi xoa e, o'zini jigarlariga yaqinlariga ham bermaydi qiynalgan haligi musulmonlarga beva bechoralarga e, miskinlarga kambag'allarga bermaydi e, puli boyligi olloh bergan bu boylikni olloh buyurgan o'rinlirga sarflamang hatto ba'zi birlar zakotini ham chiqarmay zakotini ham bermay o'zi ham foydalanolmay o'tib ketadi olloh asrasin badavlat bo'lish bilan birga sahiy bo'lishlik muhim bu ayol shu erini badavlat bo'lish bilan birga o'ta sahiy ekanini aytib maqtayapti uni aytishicha eri mehmon kelib qolsa to'satdan haligi uh, biron bir so'yishga hech nimao topolmay top, hamma tuyalarni yaylovga chiqarib yuborsa darrov mehmon kelsa bir bir narsa so'yib qozonga bir bosish uchun bir topolmay qolmasligi uchun uyida ham tuyalarni ancha munchasini uyida ham saqlashini qolganlarini yaylovga chiqarib yuborishini aytib maqtayapti bu, bu haqiqatdan maqtovga loyiq uh, sifat biza ham hozir endi uyimizda masalan sharoitimiz bo'lmasligi mumkin bunaqa mol hol qo'y bir narsalar saqlashga ba'zi birlar endi domda turadiganlar qancha ijarada turadiganlar qancha noaql e, imkon bo'lsa e, o'sha haligi e, muzlatgichga bir narsalarni saqlab qo'yish kerak tezda pishirishga imkon bo'ladigan qilib bir narsalarni tayyorlab qo'yilsa mehmon kelib qolsa darrov o'shani shundoq pishirib mehmonga birpasda taqdim qilinadi mehmon kelsa keyin ba'zi birlarni peshonasi tirishadi yo'q unaqa bo'lmasligi kerak bu mehmon atoyi xudo degan gap bor mehmon bu ollohni berishi bu mehmon kelsa xursand bo'lishi kerak inson bu ayol erini maqtayaptiki erin erini uyiga mehmon kelsa xursandchiligidan do'mbira chalib kutib oladi mana shunchalik xursand yani bo'ladi yani uyda qolgan tuyalar mehmon kelganda birma bir so'yilaverganda shu do'mbira ovozini yani eshitganda endiy qaysi qay, birlari so'yilishini bilmay hammasi o'limga tayyor turishini aytyapti ba'zi birlar hadis bu yani hadisni yaxshi işte, tushunmaganlar a shu hadisni eshitib musiqani halol ekan deb olishadi chunki payg'ambar alayhissalom bu hadisni bu hikoyani eshitib turib shu do'mbiri chalib kutib oladi degan joyida uni harom ekanligini aytmadilar bu ishga munosabat bildirmaganliklari bir qaytarmaganliklari bir narsa demaganliklari demak bu halol ekanini ko'rsatadi deyishadi bu mutlaqo noto'g'ri xulosa noto'g'ri tushuncha chunki bu, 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 bu hikoyada tilga olingan ayollarni hammasi johiliyatda yashab o'tishgan undan tashqari payg'ambar alayhissalom hikoyadagi hech qaysi voqeaga biron bir izoh bermaganlar hatto ba'zi ayollar erini g'iybat qilishdi bundan g'iybat qilish halol degan gap chiqmaydiku payg'ambar alayhissalom bunga bir munosabat bildirmadilar izoh qilmadilar sababi bularni hammasi johiliyatda yashab o'tgan odamlar bo'lgan undan tashqari o'zi musiqani harom ekanligiga boshqa ochiq dalillar bor imom buxoriy h rivoyat qilgan hadisda ummatimdan zino ipak hamda musiqani halol deydigan insonlar chiqadi hali deganlari shuni ko'rsatadi buni halol deydiganlar ham chiqadi o'zi aslida bular harom zino harom ipak erkaklarga harom musiqa e, harom lekin shuni har xil nomlar bilan nomlashib e, halol deb yuradiganlar de ham bo'lishini payg'ambar alayhissalom o'sha o'n to'rt asr avval aytib o'tdilar hushyor bo'lish kerak olloh asrasin olloh e, harom qilgan narsalarni halol deyishlikdan de, olloh o'zi saqlasin ho'p o'nta mana ayolni e, erigani sifatini qanaqa sifatlagan yaxshilaganmi yomonlaganmi shuni aytdik endi asosiy shu hadisni bosh qahramoni bor edi bu o'zi hadisni ham boshida aytganmiz ummuzar deb nomlangan hadis edi bu hadis keyin alloh nasib qilsa keyingi suhbatimizda mana shu suhbatimizdagi eng bosh qahramoni ummuzarni hikoyasi bilan tanishamiz inshaalloh alloh nasib qilsa alloh o'zi muvaffaq qilsin subhanaalloh abihamdik اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك وصلى الله عليه وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله